Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz mana 30-iyul Furqat mol bozoridamiz do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, yoqsa klass, yoqmasa dislayk bosib, fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Mana bu to'g'ralarning narxi 85 somondan ekan. 80 somondan berishar ekan buni. Mana shu karvat sotilar ekan 550 somon. Bu nechiga necha razmeri? 2ga 2.5. 2ga 2.5 karvat. Lingalan qoplar narxi qancha? Qoplar 40 somondan beradi. Bu 10-15 somon berilgan. 10-tasi 15 somon lingalar, mana qoplar 40 somondan. Mana hozir kartoshkalar narxini bilamiz. Aka, kartoshkalar qancha ekan? 40 somon. Bularchi? 40 somon. 40 somon, ha? Ko'p bo'lsa yana arzon bo'lar ekan. Aka, sabzilar qancha ekan? Sabz 4 somon. Bunisichi? 2 kilo 10. Bunisi 6 somon. 6 somon? Bunisi 6 somon, bunisi 3 kilo 10 mi? Ha. 3 kilo 10. Shaftoli kimda? Qancha bular? 5 somon. Qancha? 5 somon. Kilosimi? Ha. Kilosi 5 somon ekan. Piyozlarchi? 1 somon. Piyozlar kilosi 1 somon ekan mana. Mana bu yerda go'shtlarni ham narxlarini aytib o'tamiz. Qancha ekan go'shtlar? 58. Qancha? 58 somon. 50 somon, 58 somon. Bu nimani go'shti? Bu echki go'shti. Echki go'shti, mana kilosi 58 somon ekan. Moldiki ham bormi? Moldiki yo'q. Ha? Moldiki. Moldiki yo'q. Yo'qlar qancha? 35 somon yo'qlar. Mana bu navosni narxini 5800 somon savdo qilishyapti ekan. Mana bu navos 6000 ga sotilibdi. Bunisi 5500 somon savdo bo'lyapti ekan. 5500 ga berishmayapti. Nargisi 6000, bunisi 5500 somon. Mana shu yana bala sigir, balasi 10-chi, 5-chi balasiga 8 litr suti bor ekan. 8,5 ming somon savdo qilishyapti. Berishgan yo'q. Arqadan ko'rinishi. Mana shu yana bala sigir 16500 somonga savdo qilishyapti, berishgani yo'q. 16500 somon. Qonida 3 oylik balasi bu, yonidagi 2-chi balasi ekan, navoscha balasi. Suti qancha berishi aniq emas, balasi emib yurgan ekan tagida. 16500 somon. Mana bu navos 200 kam 15 ming somon savdo bo'lyapti ekan. 14800 somon. Mana bu daraxtga baylanganini 14000 somon savdo qilishibdi, berishgan yo'q. Bu navos 13000 somon savdo qilishibdi, bergan yo'q, savdo bo'lyapti, berishgani yo'q. 13000 somon. Bunisi 14000 somon savdo qilishgan.
verişkeni yok. Bu alo 200 kem 14 bin samon savda böyle yaptı yakan. Bunusu 13 bin samon savda böyle. Bana ona bu ortadaki navoz alo 6500 samon savda böyle yaptı yakan. Arkadan görünüşünü görsatı ötağımız. Bu halı onun arkadan görünüşü. Nargı yolu da yine 9300 samonga sağda okuluşu yaptı. Bir ilişkin yok. Bana iki tane havuz. 18000 samon savdo qilish yapti ekan. 18000 ga yo'q deyshi. Qanaqa bo'ladi? Mana bittasi. Mana ikkinchisi. Mana yana bitta navoz. 9200 samon savdo bo'lyapti ekan. 9200 ga yo'q deb turibdi. Mana yana 2 ta navoz. 17000 samonga berishmoqchi. Har biri 8500 samonda. Mana yana bitta 1 yasharlik navozchi. Narxi mana 7500 samonga savdo qilishyapti ekanlar. Yo'q deb turibdi ekan. Yetti ming besh yuz so'm. Bu yondagi narxi ma'lum emas. Mana yana bitta navoz. Alo. 9600 so'm savdo bo'lyapti ekan. Navoz 6700 samon savdo bo'lyapti. Erishgani yo'q. Lekin bega. Yo'q, mol o'kinadi. 6700 samon. Mana bu alo 200 kam 9000 samon savdo bo'lyapti. Mana shu navoz 2400 samonga sotilibdi. Aka 24 dedingizmi? 2450 samon. Mana yana bitta navoz 6600 samon savdo bo'lyapti. Altı mı altı yüz samon. Ana bu küçükine 9600 samonga sotilibdi. Qanchaga chiqdi aka? 96 ga. Abo oq alo ham 96 ga chiqdi yana. 9600 ga yo'q deyshyapti. Mana bu navoz 58 ga chiqibdi. 58 ga berishmayapti. 58. Bunisi 7700 samon qarosi.
7700 somon 200 gram 6000. Yani hep de navoz bana 6300 somonga savdo böyle yaptı. Değişken yok. Yani iki tane havuz, 12.500 somonga savdo böyle yaptı. Değişken yok. Adam bol tutar gelen. 12.500 somon. Bu ne çöl, ne çöl mü lan bu? Bir şöyle oldu öyle. Bir şöyle oldu öyle. Ana yana bitti mayda navozcha 2300 somonga savdo bo'lyapti. Berishgan yo'q. Aka qancha qilyapsiz uni? 37. 3800. 3800 somon. Yo'q, moldi tushyapti. Ana yana bitti navoz 6700 somon savdo bo'lyapti. Berishgani yo'q. Mana yana 2 ta navoz 2.9000 somon savdo qilishibdi, berishgan yo'q. Ana shu ena bala sigir 5 litr suti bu. Ikkinchi balasi, balasi navozcha 6500 somonga sotildi. Voltamin 500 somonga ikkinchi balasi navozcha 5 litr suti bo'ldi.